Avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli akalar, chorva ishqibozlari, mana bugun, xudo xohlasa, Greenford novvosimizni, xudo xohlasa, sotuvda. Manzil Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Yurish turishlarda, yeb icharlarda hech qanaqangi muammosi yo'q. Kichkina mol emas, videoda qanday ko'rinyapti, bilmaymiz. Xudo xohlasa, 8 oylik atrofida, 1 yasharga bormagan. 8 oylik atrofidagi Greenford novvosimiz. Xudo xohlasa, nasib qilsa, olgan odam baraka topadigan novvosimiz. Sog'lomliklari, mana yurishlarini o'zlaringiz ko'rib olasizlar. Tepasida ko'raman degan aka ukalarimizdan bemalol kelib ko'rishlarni tavsiya qilamiz. Manzilda qaytarib o'tamiz. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Yana qaytarib o'taman. Yeb icharlarida, yurish turishda hech qanaqangi muammosi yo'q. Sog'lomliklari, xudo xohlasa, 100%. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, pastga nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Mana sog'liklarini o'zlaringiz ko'rib baho beraverasizlar, xudo xohlasa. Narx navosiga keladigan bo'lsak, 17 million so'm bo'ladigan bo'lsa, berib yuboramiz, xudo xohlasa. Undan pastiga deyarli ishimiz bitishi sal qiyinroq. Shunga qarab telefon qilsalaringiz yaxshiroq bo'ladi. 17 million so'm bo'lsa, bob baraka qilib, xudo xohlasa, berib yuboramiz. Доставка miz alohida summa bo'ladi. Telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa, доставка sini yo'lda qilib gaplashib beramiz. U tomondan muammo yo'q. Aksariyat mana shu Greenford sotadigan aka ukalarimiz bilishadi. 20 million so'm, shu atrofida sotilyapti bunaqa mollar. Sifatlarini o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Buni ming maqtab, oldi qochdi, olib borib kelganning foydasi yo'q. O'zlaringiz ko'rib xulosa qilasizlar. O'sha 20 million ichidan ham bitta ikkita chiqarib beramiz deydi. Lekin bunaqangi sifatligisini chiqarib bermayapti o'sha 20 million so'mga ham. Bular 20 milliondan oshiqligi mollar aksariyat joyda. 17 million so'm bo'lsa, xudo xohlasa, berib yuboramiz. Oyoqlarini ko'rasizlar, juda ham baquvvat, yo'g'on narsa. Variantga, nasiyaga savdo yo'q, faqat naqd pulga. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli akalar. Ana bitta yugurchi qani, hop. Juda ham sifatli mol. Yana qanaqadir ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Buni yaqinlashtirib olyapmiz, chunki uzoqroqda bo'lganligi uchun. Mana maksimal darajada mana bunaqa bo'ladi. Kichkina narsa emas, bo'ylari kichkina emas. Videoda qanday ko'rinyapti bilmayman, lekin kichkina narsa emas. Savdogar akalarimiz ham olib foydalanaman degan aka ukalarimiz ham telefon qilaversin. 100% xudo xohlasa ustida noni bor. Salkam jaydarini narxida bo'lyapti.